Biz bugungi video lavhamizda yuz terisini oziqlantirib, terini samarali tarzda qora dog'lardan xalos qilish bilan bir qatorda yuz terisini oqartirib, yoshartirish orqali yorqin rangga olib keluvchi niqobimiz haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tamiz. Bu niqobimiz aslida Xitoy go'zallari tomonidan tavsiya qilingan niqob bo'lib, bu niqobimizni tayyorlash uchun esa bizga bir choy qoshiq kraxmal, bir choy qoshiq asal va bir choy qoshiq tuz kerak bo'ladi xolos. Oldiniga biror bir idishga asal va kraxmalni solib, yaxshilab oppoq mahsulot hosil bo'lguncha aralashtirish. So'ngra bu aralashmaga bir choy qoshiq maydalangan dengiz tuzidan solib, bir xil massa hosil qilib olish kerak bo'ladi. Agar yuz teringiz juda quruq bo'lsa, bir choy qoshiq sut qo'shish ham tavsiya qilinadi. Tayyor bo'lgan niqobni esa yuz terisiga bir necha qavat qilib surtib, 25 daqiqadan keyin iliq suv orqali yuvib tashlash kerak bo'ladi. Bu muolajani kun ora umumiy hisobda 10 marotaba qo'llash tavsiya qilinadi.